Zebaba boyiga klient yana atkaz qipti. Nimaga? Razmer to'g'ri kelmabdi. Uji bu 3-chi atkaz qilayotgan klient. Qanaqa ishlayapsiz o'zi? Normalni gaplashyapsizlarmi klientlar bilan? Ha, hammasi zo'r ketatdi. Jonimga tegib ketdi. Bo'ldi, yopamiz onlayn magazinimizni. Umuman foyda qilayotgani yo'q. Qancha aksiya qilamiz, zararga sotsak ham o'tgani yo'q klientlar. Siz mavzularingizni pulni bermayapsiz. Menga mahsulotlarim bor, to'laydigan joylarim bor. Kim meni to'g'ri tushunadi? Opa, sabr qil. Dunyo hozir klient yo'q, hamma yo'qda krizis bo'lib yotibdi. Bo'limga pul tushishi bilan beraveraman. Mayli sizga 3 kun vaqt bersiz, bering yoki joy bo'shatib qo'ying. Kelayotgan klientlarni boshlanish to'lovga puli bo'lmasa, uylarni shunda boshlanish to'lovsiz berib yuboramiz. Chunki savdo yo'q. Bu ketishda bo'lsa, uylarni narxi qapiga ko'p ketadi. Bugun bitta ham ko'yni sotmadinglarmi? Klient yo'q, bamma hech kim kirmadi hali. Bunaqada men sizlarga qattan oylik beraman, arendani qattan to'layman, yangi tovarlarga qattan pul chiqazaman. Men ham bilmasam, hamma yo'da krizis bo'lib yotganmish. Klient yo'q, savdo yo'q, hamma shundan nolayapti. Hurmatli biznes akkaunt egalari, bu holat sizlarga ham tanishmi? Endi bu muammoning birgina yechimi bor. U ham bo'lsa, ManiGift konkursiga homiy bo'lish. Kimga 15 mingtadan 20 mingtagacha ayollardan iborat bo'lgan jonli va eng muhimi klientski pechenkalarim kerak bo'lsa, quyidagi raqam va profillarga murojaat qilinglar. Homiylar shoshilinglar, sababi 15 avgust start, joylar esa kam qolgan. Aytgancha homiylar, sizlarga ajoyib yangilik, sizlarga sovg'ani bombasini tayyorlab qo'yganman. Va homilani orasidan generator orqali 3 omadli sponsorga o'zimning story reklamamni podarka qilaman. Bunaqasi hali hech kimda bo'lmagan.